Insonlarga to'g'ri yo'l ko'rsatib, doim yonida bo'lguvchi, og'ir damlarda dalda, quvonchli kunlarga chorlovchi eng yaqin do'st hisoblanadi. U hech qachon xiyonat qilmaydi. U najot yo'lini yorituvchi o'chmas shamchiroq hisoblanadi. Bugun Yangi bozor tuman axborot kutubxona markazida 2-chi respublika kitobxonlik haftaligi kitobsevar millat shiori ostida o'z tadbirlarini boshladi. Bugungi ochilish marosimi kitobxonlik odamiylik manbaidir shiori ostida boshlandi. Bu kecha kitobxonlar ko'nglida chuqur taassurot qoldirdi. Tadbirimiz kitobxonlik haftaligi chekka qishloqlardagi madaniyat markazlarida davom etadi.